Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Telegram bot haqidagi webinarimizga xush kelibsizlar. Ismi sharifim Akbarov Javohirbek. Andijon viloyati Marhamat tumanidanman. Yoshim 20 da. Hozirda full stack web dasturchi bo'lib ishlayman. Ya'ni front end back end yo'nalishida. Xo'p, 2 yildan beri Telegram botlar yasash bo'yicha o'pitga egaman, ya'ni malakaga va bu ulardan kelib chiqqan holda sizlarga o'zimi qag bi yangi dasturchilarga, aytaylik, yangi Telegram bot dasturchilariga o'zimi boshlang'ich yordamlarimni bermoqchiman. Bugungi webinarimiz Telegram bot nima? Qanaqa qilib Telegram bot yasash mumkin va birinchi xabarda Telegram bot yordamida dasturlab yuboramiz. Ya'ni dastur yordamida yuboramiz. Xo'p, Telegram bot nima? U qisqacha qilib aytganda Telegramda ichidagi mikro sayt. Oddiy, qisqa va lo'nda, ya'ni bu yordamida yangiliklar, blog, onlayn magazinlar, любой narsani qilish mumkin. O'sha siz saytda nima qilishni iloji bo'lsa, hamma narsani qilish mumkin. To'g'ri, krayni muammolar kelib chiqishi mumkin. Допустим, Telegram frontendda cheklagan, ya'ni Telegram o'zi frontend qilib beradi. Ya'ni o'sha botingizni, допустим, klientskiy tomonini Telegramda ramkasida qilasiz. Shuning uchun ozgina krayni muammolar bo'lishi mumkin, lekin baribir ham Telegram bot yordamida polnotsenniy backend, ya'ni ma'lumotlar bazasi va server o'zingizning qo'lingizda bo'ladi. Shu sababli siz xohlagan turdagi dasturingizni tuzishingiz mumkin Telegram bot yordamida. Lokatsiyalarni ola oladi, Telegram foydalanuvchilarida nomerlarini ham ola oladi. Допустим, Telegraph API, Telegraph naqasi bor servisi. Shuni API yordamida o'zingiz shu Telegramda ichida ham kichkinaroq saytingizni frontendda qilishingiz mumkin. Ya'ni bu yerda o'sha rasmlarni chiroyliroq qo'yishingiz mumkin. Xo'p, Telegraph API. Так, menimcha tele.graph API da shunaqa adashmasam. Aha. Xo'p, HTML dagi taglardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi Telegraph'da. Так. Так. Not elements. Ketib qoldi. Mana taglar. A site b block quote b code em fig caption fig h3 h4 asher iframe daje iframe'dan ham foydalansiz bo'lar ekan. Ya'ni geolokatsiyani qo'yish uchun image li all p pre strong s ul ul videolarda bemalol qo'yishingiz mumkin bo'ladi va attributorlardan hruf src attributorlarni qo'yishingiz mumkin. Xo'p, ya'ni buni strukturasi как html bilan bir xil, ya'ni dom bilan bir xil, document object model bilan bir xil. Xo'p, kursimiz novichoklarga desakcha noto'g'ri bo'lardi, ozgina phpdan xabari bor bo'lgan odamlarga, ozgina HTMLdan xabari bo'lgan odamlarga bag'ishlanadi. Boshqalar ham ko'rishi mumkin, tushuncha olishi mumkin, допустим, motivatsiya olishlari mumkin. Xo'p, boshladik unda. Telegram bot API. Ya'ni API so'zini anaqasi tarjimasi shu API. Чисто теория qiladigan bo'lsak, описание способ, которого не компьютерная программа поможет. Noto'g'ri. Application programming interface. Ya'ni bu o'sha programma tuzish uchun interface, Ya'ni Telegram bot tuzishingiz uchun bu interface deb qabul qilsangiz bo'ladi. Ya'ni bu yerda metodlar bor, parametrlar bor. Shular yordamida Telegram botingizni dasturiy tomonidan boshqarishingiz mumkin. Xo'p. Qanaqa qilib Telegram botimizni ochamiz? Telegram botga misol tariqasida ClickUse botini ko'rsatgan bo'lardim.
judayam yaxshi qilingan menimcha ko'rgansizlar yoki yana qanaqadir botlar bor. Telegram bots bot collection borada adashmasam bot collection bu yerda juda ham ko'p botlar bor. Masalan shu musiqalar qidiradigan botlar bor. Bot сделать цветное фото из черного белого. Instagram'ga aloqador bo'lgan botlar bor. No, YouTube'dan videoni skachat qiladigan juda ham ko'p botlar turi bor, ya'ni bu cheklanmagan. Aytdim-ku, backend'i o'zingizni qo'lingizda, frontend'dan tashqari. Ya'ni sizda bemalol ma'lumotlar bazasi va serverda o'zingizni dastur tuzishingiz mumkin. Faqat frontend Telegram tomonidan va ba'zi bir kamchiliklarda, aytaylik, ograniченияларда hisobga olmasak. ChatKeeper bot bor, ya'ni gruppalaringizni boshqarishi mumkin. Bugun biz sizlar bilan kichkinroq bot, ya'ni birinchi bot, ya'ni Hello World bot orqali yuborishni o'rganamiz. Xo'p, mana bizning chatimiz, ya'ni Telegram bot. Shu yerga kirib bemalol savolinglarni berishinglar mumkin. Telegramdagi meni profilim Ahram degan user'da ishlataman. Hozirda developing bots user'ga o'tib ketganman, lekin o'zi aslida shu Ahram degan profilda yurgizaman. Xo'p, endi o'sha основной частиga o'tamiz. Ya'ni botni qanaqa qilib yasash mumkin. Botimizni bot fuzzer, ya'ni Telegram o'zi stroyni qo'ygan botlarda otasi bo'lmiş bot fuzzer yordamida yasash mumkin. Xo'p, zapustit qilamiz, ya'ni ishga tushirish va new bot tugmasiga o'sha komandasiga bosamiz. Qo'lingiz bilan ham new bot deb yozishingiz mumkin. Xo'p. Shu Telegram bot API, Telegraph API, shu bot fuzzerlar hammasi ingliz tilida. Google Translate, допустим, yoki ingliz tilidan ozgina ko'nikkiz bo'lsa yaxshi bo'lar edi. Xo'p. New bot, ya'ni botingizni nomlang deyapti. Bu qaysi nom deydigan bo'lsangiz, mana yerda ko'rinib turadigan nom. To'g'ri, bu galochkani ola olmaysiz. Shunchaki qo'ya olmaysiz demoqchi edim, uzr. Shunchaki galochka qo'ya olmaysiz. Допустим, mana Telegram bot uyda qoling. Ya'ni karantin munosabati bilan uyda qolishingizni so'rardim. O'sha yozuvda Telegram shu yozuvi. Shuni yozishimiz kerak. Enter. Keyingisi username, ya'ni mana ssilka deymiz, qisqacha qilib aytganda shu sizni profilingizga o'tkazadigan havola deyishimiz mumkin. Botlarda обязательно bo'lish kerak, chunki odamlar sizga bot birinchi yoza olmaydi, shu sababli siz botga birinchi yozganingiz sababli botda user bo'lish kerak. Xo'p, user ingliz tilida hech qanaqa probellardan tashkil topmagan. Agar mabodo ikkita so'zni birga qilmoqchi bo'lsangiz, masalan Telegram bot so'zini birga qilmoqchi bo'lsangiz, shift chiziqcha yordamida ulashish kerak bo'ladi. Mo chiziqchani ham ishlatib bo'lmaydi. Tushundingizmi? Faqat shu 32tadan iborat bo'lish kerak, adashmayotgan bo'lsam. Va oxirgi so'zi, oxirgi 3 ta harfi bot bilan tugashi kerak. Yana bitta takrorlayman, click us, pay me us, uzlarda bot yo'q, chunki bular ofitsialni Telegram bilan shartnoma qilgan va ularga shunaqa ofitsial yuzerlarni bergan. Siz hech qachon click us deb ocholmaysiz yoki Sorry, must Tetris bot yoki bot bilan tugashi kerak deyapti oxiri. Shuning uchun shunaqa bot so'zi bilan qo'yishingiz kerak. Katta kichikligini farqi yo'q. Xo'p, допустим, create bot degan user'da olgandim men. Shu orqali ochishimiz mumkin. Tak, bosaman. Done configurations. Oy, ikkita bir xil bo'lib ketibdi. Bu noto'g'ri. Uzr. Brinketdan qo'yib mana bu narsani to'g'irlaymiz. Tak. Shu user kerak edi bizga. Qaytadan botni o'chirishni o'rgatib qo'yaman. Shu yerda o'zida my boots qilasiz, botingizni tanlaysiz, delete bot, yes, 100%. Tamom, botingiz o'chib ketgan bo'ladi. Boshqatdan bajaramiz. New bot. No, nomi o'sha tepadagi nom. Username. Mana username.
Bu user'da menga bermaydi. Oldin foydalanilgan bu user'dan deyapti. Boshqatdan yozishni urinib ko'ring. Sababi biz bu yerda o'sha user'dan foydalanib bo'lganmiz. Chunki mana bu ssilkaga bosganimizda shu bizni gruppamizni o'tkazyapti. Agar bir xil user'larga ruxsat berib yuboradigan bo'lsa, qaysi gruppaga o'tkazish so'roq ostida qolib ketadi va bu mantiqsiz bo'lib qoladi. O'shuning uchun o'zingizga единый bo'lgan user'ingizni tanlashingiz kerak. Men shu yerga robot deb qo'yaman. Ya'ni bot bilan tugayapti oxiri. Ro so'zini qo'shib qo'yaman. Hop, ochildi. Juda ham yaxshi, bizga token beradi. Ya'ni shu botimizni boshqaruv kaliti. Bitta narsa, bu tokenni hech kimga bermayman, sababi bu botingizga polnotsenniy do'st bo'ladi. Agar mabodo kimdir bilib qoladigan bo'lsa, botingizdan foydalanish mumkin. Buni to'g'irlash yo'li bor. Agar kimdir botingizni tokenini bilib qolganini sezgan taqdirda yangi token olishingiz mumkin. Va dasturda yangi token bilan ochasiz. Bu videoni ko'rib turganlarga ham shuni eslatgan bo'lardim. Hozir ishlatilgan token baribir o'chib ketadi. Xo'p, men Visual Studio dasturidan foydalanaman va Open Server dasturidan ham foydalanaman. Ya'ni bu Apache, MySQL, PHP avtomatim o'rnatilgan shunaqa bir texnologiya, dastur yordamida bemalol kompyuterimni lokalni serverga aylantirishim mumkin. Xo'p, запустить. Server ishladi. Xo'p, meni Open Server'im bu yerda joylashgan domen tanlashim kerak. Kelinglar, buni o'chirib yuboraman-da, yangi domen ochaman. Sazdat. Telegram tg.bot.log qilib lokalni so'zidan bu open serverda tushunishingiz kerak nimaligini. Agar tushunmayotgan bo'lsangiz, men bilan bir xil qiling va serverga перезагрузка beraman yangi sayt qo'shilishi uchun. Xo'p. Qo'shildi, server ishlayapti. Xo'p. Kiraman va birinchi indeks faylimni yarataman. Kentrel dasturlash. Oy, uzr. Open server domains tg.look index.php. Xo'p. PHP kodimizni yozib olamiz. Допустим, hozir uzr. Hozircha bu shunda qolib tursin. Biz botimizdan xabar yuborishda yoki xabar olishda harakatini qilamiz. Telegram bot Tak. Botimizga kirishimiz mumkin. Mana link запустить. Hech qanaqa javob qaytarmaydi, sababi biz hali dasturlamadik. Lekin Telegram serverida bu narsa yangilanish bo'lib qabul qilindi va bu yangilanish qoldi. Biz bu yangilanishni ko'rishimiz mumkin. Qanaqa qilib ko'ramiz? api.telegram.org допустим bot shu anaqa botni tokeni. Xo'p, shu bot tokeni yordamida nima qilishimiz mumkin? Mana bot i boya olgan tokenimiz va getMeme metodidan foydalanishimiz mumkin. Bu metod yordamida botingiz haqida ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Botda ID'si, isbot.ru, first name o'sha botdan anaqasi. Mana ustida ko'rinib turgani, mana to'g'ri ko'rsatyapti. Va username, can join groups true, false shu ma'lumotlari, ya'ni gruppaga qo'shila olishi, gruppada u qolishi, adashmasam supporting queries va inline anaqalarga javob berishi. Bular muhim emas, bizga shu ma'lumotlar oldik. Xo'p, botdagi shu biz jo'natgan mana bu start so'zini qanday qilib olish mumkin? Buning uchun get updates metodidan foydalanamiz va start so'zini nimaga update deb olmadi, bilmadimu, hech qanaqa yangilanish yo'q deyapti. Xo'p, ko'ramiz, qaytadan yuboramiz. Tak. O yangilanishi yuzaga keldi va ko'rishingiz mumkin. Keling, bu yangilanishda menimcha
Firefox bilan ochganim yaxshi, ancha qulay. Sababi JSON'da chiroyli qilib beradi bu Firefox. Mana JSON ma'lumotlar qaytdi, ya'ni o'k turib, ya'ni okay, so'zi to'g'ri bo'ldi demoqchi. Mana update ID'si bu, yangilanish ID'si message 2. JSON dev. Bu menman, shu JSON dev profilida o'tiribman hozircha. Hop, nomer ko'rinib qoladi, shuning uchun ochmayapman, lekin profilim JSON dev. Hop. Yana chat ID'miz ham JSON dev va bizga muhimi start deb yozganimiz. Yozganim. Hop, men qaytadan yana biron bir salom deb ko'raman, nima bo'lar ekan. Yangilayman. Hop, mana ikkinchi ma'lumotni yubordik, tekshirib olamiz. Hop. Salom deb yuboruvdim. Keldi mana salom. Mana meni ID'm. Hozir mana meni. Mana ham meni ID'm. Qaranglar, ID'si bitta, bir xil, chunki yuboruvchi menman va bitta profildan yuboryapman. Qanaqa qilib yana boshqa yo'l bilan ID'ni olish mumkin? Get. My ID bot bor edi. Get ID. Mana. Nu bir xil menimcha. Bir xil. Aniq. Xo'p. Endi qanday qilib bu odamga qaytadan SMS jo'nata olsak bo'ladi? Buning uchun send message metodi bor. Buni chat ID degan parametri bor. Shu ID va matn, tekstda matn yotadi. Salom. Message text is empty dedi hozir. Chat ID procent emas, ma'no belgi bo'lish kerakda. Xo'p. Mana botimiz salom deb yozdi bizga. Agar abnavit qilsam, yana salom deb yozadi, yana yozadi. Yozaveradi endi. Xo'p, demak, nima? Send message metodi yordamida chat ID parametri va text parametri yordamida yuborishingiz mumkin. Salom so'zini oldiga hello voraladi. Bitta narsaga e'tibor berishingiz mumkin. Men shu probelini hozircha yangi brauzerlardan qilibdi. URLda bu probelda nega protsent bo'lib qolish kerak edi? Ya'ni ssilka уже bu foiz bo'lib qolyapti ekan. Ya'ni URLda bu допустим shu probel degani edi o'zi aslida. Bu nima demoqchiligimiz, shu bo'lmaydi, chunki opitni odamlar tushunyapti. Xo'p, biz hozircha buni nima HTTP protokol bilan yozyapmiz, ya'ni brauzerga kirib. Qanday qilib biz shu server yordamida biron bir forma qilib shu bilan yuborishimiz mumkin? Xo'p. File get content funksiyamiz yordamida api.telegram.org shuni shu ssilkani kopirovat qilsak bo'ladi. Qo'yishim mumkin va yopishda uni esimdan chiqarmayman. Xo'p. Aha. Endi serverim yoniq, serverga kiraman. Ya'ni nima deb nomladim serverda? tgbot.log. tgbot.log. Обязательно HTTP протоколы. О, mana kelishdi boshladi. Xo'p, hello world qoldan buni qo'ysa bo'ladi. O, endi men nima? Bundan chiqib ketsam bo'ladi va server orqali yuboryapman. Xo'p, kela bir kichkina forma bilan birinchi darsimizni yakunlaymiz, ya'ni shu chat ID'ni kirgizadi, SMS yuboradi va yuborishga bossa dastur yuboradigan qilamiz. Buning uchun uzr.
Tak, mana tayyor. Çataydığımız. Hop. Bitsa olishmadi. Nimagadir olishmadi. Hozir. Bu yog'i sessiz. Bunga e'tibor bermasliklari ham mumkin. Lekin qiziq bo'lsa nima qilayotganimni ko'rib turishlar mumkin. Bu ham ancha yaxshi. Piksel artık çıkın ekranı. Bizi hazırca bulurum. Hop, nemege bu hazır bu yerde bir hülü vits olmadı. Tak. Altı. Spam mı lan kısık şunu benimce. Ne ya da uzunluk ne ama yaptım ben çünkü madem display aslında şu bir kaldı sonra kaldı 100 piksel kalelik opa bana bir kıl sal çırali rober stili kep kaldı text area disable disable precise width horizontal ya resize de alıp koysak anca çare bu kalardı resize vertical de kaldırıp koysak benimce Endi bu yog'iga cho'za olmaysiz va bu yog'iga qolib ketadi. Mana uje tayyor, faqat bu yerda endi yuborishimiz kerak va yuborganimizdan keyin Telegram bot kelish kerak. Hozir menimcha yozib tashadi. Mana uje update qilayotganimga yozyapti. Keldilar, endi tekshiruv o'rnatamiz. If hozir tak, tak, tak. Nu Yuborish tugmasini qilishimiz mumkin. Input div submit value yuborish name submit. Tak, agar Hop, avvalgi ko'rib olaylik, bizning formamizdan nima kelyapti. Tak, formamizdan post qilib yuboraylik shuni metodini yozamiz ya'ni formamizni method method post oh yuborishga aylandi tak faqat son yozing deyapti number qilganim
Mana çatayda kelyapti va asada sözü kelyapti. Doğru mu? Kelin 1 2 3 hello world deb ko'raman. 1 2 3 kelyapti va hello world kelyapti. Sama sabay agar submit bo'lsa submit bo'lsa keyin chiqaring degan kod yozdim. Faqat submit bo'lsa keyin chiqaradi. Ha, uzr. Uzr, uzr, uzr. Uzr, uzr, uzr. Tak. Tekshiruv qo'yishidan chiqib qoldi. If submit. Yapti. If submit bo'lsa shuni chiqaring. Sıkma pre tege bilan çıkarsak massivimizi anca yaxşı kılıp beradi. Tak. Ana 1 2 3 kelyapti. Hop. Kelyapti. Required de oqib qo'yamiz. Required. Bu degani shu forma majburiy to'ldirishga majbur. To'ldirmasdan o'tib keta olmaydi. Hop, demek o aldık. Şimdi bu alınan mahsulotlarda bu file get contents'ga joylashimiz kerak. Hop, qanday qilib joylash mumkin? Buni ochib yuboramiz. Samasaboy if'ga qo'yamiz va tak bu kerak emas. Chat ID so'zini. Tak. Post. Bu yerda nima yozgan bo'lsak, shuni yozamiz. Bu yerga va hello world so'zini anda ham bu yerga nima yozgan bo'lsak, tekstni yozamiz. Post. Hop. Tekshiramiz. File get content set message file to open HTTP request filet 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 send message tag hazır. No ошибка qaytaryapti u sababi bu. Tak o'zimiz ID'mizdan foydalanaylik nima bo'lar ekan. O'zimiz ID yuborishga salom. Uje kelyapti. Xo'p. Shu xatoni beradi qachonki noto'g'ri ID kiritib qo'ysangiz. Tushundingizmi? Konkretni ID kiritishingiz kerak, ya'ni bor bo'lgan boshida aytdim, botlar birinchi bo'lib odamlarga yoza olmaydi. Va birinchi bo'lib odam botga start bergan bo'lish kerak. Agar men botni vaqtinchalikka blokirovka qilib tursam, xo'p, tekshiraman. Yuzashib keladi sababi bot yubora olmaydi. Men blokka sop qo'ydim. U hech qachon yoza olmaydi. Men uni ochardim. Yuborishga harakat qilaman. O'zim ID'mni o'zim yubordim. No. Kenajim. Hello world. No, class tugmasini bosing. Bu boshlanishi va bu boshlang'ich video. Xudo xolasa videoni ancha yaxshilaymiz kelajakda. Boshlanishiga to'g'ri shu qabul qilasiz. Xudo xolasa yangiliklar oldinda. Kanalimiz Code Life us kanali podpisatsiya qiling va qo'ng'iroqcha tugmasiga bosib qo'ying, chunki yangi videolar chiqarishni uji boshladik. Biz bilan zamonaviy dasturchi bo'lib yetishishingiz mumkin. Nu shu dastur oborgan odam ismim yana bir marta qaytaraman. Akbarov Javohir. Telegramdagi lichkam Ahran user orqali o'tishingiz mumkin. Lichkamga developing Telegram bots va bu o'sha profil meniki. Qanaqa savollaringiz bo'lsa, shu Telegramdagi yana bitta grupamizga ham berishingiz mumkin. Create dagi bot. Bu anaqa ishlatilgan kodni men anaqaga joylab qo'yaman. Hozir
Bir narsa qopda. Şu. Token. Token. Azizim, badizim, token. Hop. No. İşletilgen faillar komentariyamız şu videoda ostida bo'ladi.